Man o'zi 9 yoshimda qori bo'lganman, alhamdulillah. Ya'ni ota onamni harakatlari sabab haqqilariga ko'p duo qilaman. Alloh rozi bo'lsin ulardan. Otam qattiqroq bo'lganlar menga judayam, lekin onam mehribon bo'lganlar. Ya'ni mehrlarni izhor qiladigan bo'lganlar. Otam izhor qilmasdilar, mehrlari bo'lar ekan, lekin izhor qilmas ekanlar. Bir kuni Al-Haqqo surasiga kelganimda, kichkina 7 yosh, 8 yosh paytim, kunlik dars topshira olmaganman. Otam uxlatmaganlar mani. Kech payt ular uxlashgan, man dars qilganman endi. Yo, dars qilasan, turasan dedilar, qattiq turardilar. Keyin onam uxlasin, uxlasin, sizlar san aralashma. San mehribon bo'lsang, hozir bu hozirdan buziladi, keyin bizani aytganini qilmaydi deb otam qattiq turardilar. Keyin shu paytlarda man fikrlardimki, ha, ota onam meni yomon ko'radi. Eng meni yomon ko'radigan odam ota onam. Mana shunaqa tuyg'uga berilib fikrlab qo'yardim. Man 18 yoshimdan keyin 20 yoshimdan Qur'on musobaqasida qatnashdik, o'rinlar berishdi. Tarovehlarni qilib berdik o'zimiz masjidlarda. Ya'ni 18-20 yoshimdan keyin bildimki, man nima qilib qo'yganimni. Man bir butun Qur'onni yodlab qo'yibman. Ota onamni harakati bilan, ota onamni qattiq turishligi bilan. Keyin bildimki, meni eng yaxshi ko'rgan odam hayotdagi ota onam ekan. Menga eng mehribon odam ota onam ekan. Chunki menga dunyodagi eng katta bo'lgan narsani yodlashimga harakat qilishdi ular.